Assalomu alaykum, BMW Trailer Uz obunachilari. Ana bugungi kun bilan, 25 noyabr kuni bilan 5 мост li treylerimizni sotdik. Uzunligi 17,5 metr, yuk площадка si 14 metr, eni 3 metr bo'ladi. Olish og'ir vazni tonnasi 70 tonnagacha yuk oladi bexijolat. Hozir mana Samarqandga sotildi. Suhrob akam kelib ilib ketyaptilar mashinani. Mana aka, dokumentlarni topshiramiz. Borib, aka, nomerlarni olib, bexijolat taqib, haydaversangiz, ishlataversanglar bo'ladi. Buyursin, aka, xizmatlarni qilsin. Bir og'iz mashina to'g'risida ma'lumot bering. Ha, mana endi kunni ichiga hal qilib berdilar, mana Eldor akamiz. Sizlarga ham agar kerak bo'lsa, mana kelib murojaat qilinglar. Ishimiz tez hal bo'lib qoldi. Rahmat. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, bizga murojaat qiling. Ishingizni tez orada va tez kunda, bir kun, 2 kun orasida bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.